Ushbu video kino olamga tegishli bo'lib, o'zbek tiliga o'girildi. Boshqa katta anime uchlik bo'lmasa nima bo'ladi? Bunga sabab ajoyib taytlelar yo'qligi emas, epoxaning o'zgargani. Naruto, Bleach va One Piece faqatgina sifati uchun afsonaga aylanishmagan. Bu animelarni barcha bir vaqtning o'zida tomosha qilgan. U paytlarda TikTok va haftasiga yuzlab yangi animelar chiqmagan. Hozir har mavsumda o'nlab hit animelar chiqmoqda. 3 gigant anime o'rniga yuzlab o'z auditoriyasiga ega bo'lgan animelar. Lekin katta uchlik yuzlab yoki minglab seriyalardan iborat. Naruto 15 yil davom etgan bo'lsa, One Piece hali ham chiqishda davom etmoqda. Hozir esa anime industriya qisqa va qimmat hikoyalarga urg'u bermoqda. Ilgari insonlar televizor va DVD davrida yashashardi. Hozir esa streaming platformalari kuniga yuzlab animelarni ko'rishga imkon beradi. Hozirda seriyalarning ko'pligi emas, ularning tezligi odamlarni qiziqtirmoqda. Har bir mavsumda yangi qirol. Bu degani yangi katta uchlik bo'lishi juda ham qiyin. Uni o'rniga tinimsiz yangi hitlar oqimi bo'ladi. Ammo 20 yil mobaynida omma e'tiborida qola oladigan anime paydo bo'lsa va anime industriyani o'zgartira olsa, ana o'shanda biz uni yangi afsona deb atarmiz.